Termoten va Changan Centerda kollaboratsiya bo'lib bitayotgan mashinamiz. Yangi Shineray dubl kabina mashinamiz. O'zi bu mashina 260 bo'ladi. Buni uzunligi 3 metr qilib berganmiz. Yollarini ham uzaytirilgan. Eshiklari noodatiy, ko'rishinglar mumkin. Bu o'sha dron tashiydigan okalarniki. Yondan ham ochiladi, ikkita tomoni yoni ochiladi и orqa tomoni ham ochiladi. Amortizatorda ochiladigan bo'ladi. Bu mashinaga Changan Centerda yana nima ish qilib beryapmiz? Ressorlarni qo'yib beryapmiz. Og'ir yukka mo'ljallab. Shu sababdan Qumariqdagi joyimizga kelsanglar, bu yoqda ham Changan Center bor, ham Termotent bor. Biz sizlarga qanaqa yuk tashishinglarga mo'ljallab, firmanglarga qarab, gabaritiga qarab mashinani ham tavsiya qila olamiz. И mashinanglarni gabaritini sizlar xohlagandek o'zgartirib bera olamiz. И yukinglarni og'ir yengilligiga qarab, xohlasanglar усилить qilib beramiz, xohlasanglar ходовой inglarni yengil yukka ham moslashtirib qilib bera olamiz. Bemalol Changan Center bilan Termotentga murojaat qilaverasizlar.